Mayli, iloh mana shu ro'za oylarida yaxshi niyat bilan sahna tajribasini boshlagan ekanmiz. Hammamizga omad bersin, kino chiroyli chiqib, xalqqa manzur bo'lib, yaxshi tabiiy ahamiyatga ega bo'lgan kino chiroyli chiqsin. Mana bugun biz So'nggi pushaymon degan qisqa metrajli filmimizni boshlayapmiz. So'nggi jarayonlar hozircha yaxshi ketyapti, xudo xolasa yaxshi chiqadi. Birinchi marta ish yuritishim bu sohada, endi davom yaxshi ketadi degan umiddaman. Xudo xolasa kinomiz yaxshi chiqadi, so'nggi jarayonlar yaxshi bo'lyapti. Star Studio Production. Mana bugun ikkinchi kun syomkamizni tugatib oldik. Pushayapti, turishi kerak. Syomka yaxshi ketdi, paka. Xudo xolasa piyog'i zo'r bo'ladi. Operatorlar, texniklar, hamma ko'z minnatdorchiligim bildiraman. Syomkamiz yaxshi bitdi, xudo xolasa. Changlarni artib, idishlarni yuvib qo'y, tushundingmi? Avvalambor o'z ustozimga rahmat deyman. Shunchalik meni qo'llab-quvvatlagan uchun rahmat deyman. Syomka yaxshi bitdi, hammaga rahmat. Star Studio. Star Studio Production. Olamda nima gap? Rasmi uchun. Hammasi joyida. Kim bizadan xafa? Xafa bo'layotganlar-ku. Xafa bo'layotganlarga ey, so'z xafa bo'lishma. Hali ularga atalgan so'zlarim ko'p. Tavsiya. Olamda nima gap? Hammasi joyida. Kim bizadan xafa? Xafa bo'layotganlar ko'p. Xafa bo'lganlarga aytgan ko'p xafa bo'lishmasin. Hali ularga atalgan sovg'alar ko'p. Yana nima gap? Ushu gap. Eski to'as, eski hammom degandilaring tamom. Yo'limizni poylagan, qilbatimizni tugan. Hali ularga atalgan sovg'alarim ko'p. Jam. Endi mana eshitlaring kim. Asabimni ko'chasida. Yo'y mushukchalar orqasida kimi bor? Qaratamiz e'tibor. Qonga qon, jonga jon, bizni bitta oila. Qonga qon, jonga jon, bizni bitta oila. Bizni tomondan chiqadi kecha kunduz quyosh. Orzularim ko'p, niyatlarim ko'p. Uncha edi o'sayotgan umidlarim bo'ldi cho'p. Bizni ayollar shuni yaxshi o'tdi. So'ngra nomiga jarayon. Xudo xolasa, omad hammaga. Hali ko'rishamiz. Ustozim Rauf Nabiyevga kattakon rahmat. Xudo xolasa syomkamiz zo'r bo'ladi. O'z minnatdorchiligimni bildiraman ustoz. Duo qilib tursangiz bo'ldi. Ustozim Rauf Nabiyevga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Xudo xolasa mana syomkamni ustozim jarayonimda bo'lmasa-da o'shalar duolari bilan bitqazib olaman. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Ustozimga o'xshagan buyuk inson bo'laman. Ustozim Rauf Nabiyev, sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling aka. Menga qara, birinchi uni ochib, o'rgida keyin raflat dadajon. Ochib, yangi qop qo'y. Qaytasan, dadajon, dadajon, sen boshqa to'g'ri ochmaydi. Ochib. Taqta ochib tasha salafonlar yuzdi. Rahmat. Sen xursansan, sen boshqa kelding. Ochib bo'lganingdan keyin aytasan, chunki nega keldi? Biz choyga bor. O'g'lim desa, onang yana o'g'lim desa, onang yana. Bola jonim. Umring uzoq bo'lsin, xo'pmi? Esli bola bo'lgan, bo'ptimi? Seni ovqating tayyormi? Ha, tayyor. Olib kel ovqating. Yo, hamma narsa bundan olinmaydi faqat. Naryatda yana boshqatdan pulni olamiz, naryatda boshqatdan. Hozirgi xozinasini boshlamadi. Aka telefon chiqib qoldi. Nima kerak? Ovqat nechta kerak? Ovqat olib kelasizmi? Ovqat
Qarachi qadamni qo'yib yorasiz-ku, 12 ta qo'yib kelaman. Hozir 2 ta shpatka. 5. 5-inchi. 5-inchi esa. 2-inchi esa. 1-inchi kim? 1-inchi. Arslon. Sizni oldiga bordim. Dadangga qara, dadangga. Sizga qarama, dadangga qara. Sen bo'lsang Arslon bo'ldi. Bum. Ushlarim ekan. Dadangga qara, qara, qara. Bu qara. Mana ovqat ham tayyor. Ye, gavio, gavio bo'lmas. Mana onda o'zi to'rtaga qo'yib qo'yib yana. Nima qilasiz? Nima qilasiz? Qo'lday. Ikkalamiz dasturga. Buni savol. Olepondi qoldir. Savol. Nola chekiga qo'yib qo'ying. Nola o'rtaga qo'ying. Ana sizning xatoingiz bo'ldi. Ha, bo'ldi. Mana mana chekiga qo'yib qo'ying. Bo'ldi. Mana chekida turadi. Nola. Mana bu yerda narsa qo'yilgan narsa ahamiyati yo'q ustulda. Men u narsa men o'qitdim, kim qapmaydim. Obuna. Obuna. Bo'l ketdimi? Bo'ldimi? Gapirmayin bo'ldi. Men o'z ko'zimni ochdim, to'xtang. Gapirib aytib turing-da. Bemalol o'tirib gaplashib o'tirganda o'g'limdan vaqtda to'g'ridan qaragan bo'ladi. Eshikdan qarab turgan bo'ladi. Qarab turgan bo'ladi. Keyin o'g'lim qanaqa bir mahal bo'lib qoladi. O'g'lingiz xonasida dedi. Ovqatlandimi desam, ha, ovqatlandi dedi. Keyin unaqa bo'lib turib yuray, ovqatni naqa qilaman dedi. Bu yoqqa chiqarib ovqat berayotgan paytida o'g'li sekin chiqib keladi. Mana bugun 20 may 2018 yil sumka jarayoni 2-chi kuni yo'l oldim. Ketdim, rahmat aka. Ma, shumadim. Oy, assalomu alaykum. Rahmat aka, yaxshimisiz? Oy, mana. Mahmud aka nega deysiz? Mahmud aka, so'zingiz aka. Bo'ldi, ketavermaydimi? Ha, bo'ylaydi. Rekord chiqaman. Davlatdan charchab kelyapman. Tez-tez harakat qiladigan bo'lib qoldim. Qizil o'zingizga kichkinani bilasiz. Sumka jarayoni zo'r o'tibdi. To'xtaylar kulmaray. Bo'ldi. Yana kechagi shayton keldimi? Yo'q, shaytonlar qamalgan duraydi. O'zi shayton. Ketdi. Otobuslarmi? Mana ovqatim tayyor bo'ldi. Yusuf. Ol bolam, qorning ham ochib ketgandi. Davom ettiring. Olinglar. Tezroq. Nonni ham katta-katta tishla, nonni ol. Ol o'zing, nonni ol, tez-tez ye. Davlat bek non ham ol.
Mana bugun 20 may 2018, syomka jarayoni 2-chi kuni, yo'l oldim. Xudo xolasa bugungi kunni ham yaxshi o'tkazib olamiz. Hammasi zo'r bo'ladi deganim aytaman. Mayli, yo'l oldim. Hozir bir chetdan hammani yig'ib, yig'ib kelishim kerak. Xudo xolasa syomka chatga boradi. Sar studio, omad. Men bu yoqqa kelganda. Qarang. Вот так. Во-во-во, ana shunday. Ana shunday. Qarang. Okay. Вот так. Endi roparadan yuzidan bunday qovish kerak. Shunday qovish kerak. Qo'shlik. Kamera qarang. Qayoqqa o'tdi? Ketdik. Yonga qarang. Yo'l to'xtab ketdi. Tezlashing. Yatın. Yana bitta o'sha turing yuramiz. Hamitam kiyishni olasiz bo'ldi. Oxirgisi. Mashinaga o'tirasan. Ahsantara kiyish. Oxirgisi. Oxirgisi. Siz sizni yubas. Tut. O'rnatib qo'ydim. Boshingni ishlaysan. Ketdi. Sizdalaydi. Bo'ldi, ketamiz, birga yashaymiz, sababimiz birga yashaymiz, o'ydi. Gunohga. Bo'ldi, bezor topmang demoq. Kechir. Uyga qaytdi. Qaytaman, o'ydi. Qaytaman. O'zingiz topdingiz, shu yerda bo'lib ketmayman. Kechir. Demoq, yetishlik kerak. Bezor.